Matematikasining 47-chi mavzusidan 1131-chi masalani chiqardik. Masala sharti bilan yaxshilab tanishib chiqing. Yaylovga 220 ta ot haydab kelingan. Demak, birinchi jumladan otlar soni 200. Shunday qilib, bundan bir xulosa chiqarishimiz kerakki, aziz o'quvchilar. Qadimgi Misrliklar va qadimgi Rimliklarning yozuvlarini o'rganib chiqamiz. Biz 12-chi mavzusidan 6-chi masalamiz bo'ladi. 6-chi masalada quyidagicha shart berilgan. Mana masala chiqib kelmoqda doskada, yaxshilab e'tibor bilan bir necha marotaba o'qib chiqing. Bu masalamiz mana doskada chiqib keldi, yaxshilab o'qing, tushunmasangiz qayta-qayta o'qishga harakat qiling. Bularni tushundingiz? Ana endi Al-Xorazmiy bobomizning ko'paytirishni panjara usuli bor. Rus tilida setka deyiladi. Mana shu panjara usuli orqali ko'paytirishni o'rganib chiqamiz. Diqqat qiling, Al-Xorazmiy bobomizning o'ylab topgan panjara to'r usuli haqida birgalikda gaplashib o'tamiz. E'tiboringizni kuchaytiring. Masalan, uch xonali sonni tasavvurga ega bo'lsangiz, oqim bo'ylab suzsangiz, oqim sizni oqizishga harakat qiladi va suzish nisbatan osonroq bo'ladi. Oqim bo'ylab suzsangiz. Aytmoqchi bo'lganim, oqim bo'ylab suzishda oqim sizga yordam beradi. Oqimning tezligi sizning tezligingizga tezlik qo'shadi. Ammo oqimga qarshi suzsangiz, qiynalib ketasiz. Yo oqimga qarshi suza olasiz, yoki oqimga qarshi umuman suza olmaysiz, kuchingiz yetmay qoladi. Xuddi shunday diqqat qiling, tasavvurga ega bo'ling. Doskada ko'rib turibsiz, sharbat idishini rasmini ko'rib turibsiz. Mana shu sharbat idishi yoki gugurt qutisining shakli mana doskada chiqib kelmoqda. Yoki g'ishning shakli mana ko'rib turibsiz, g'ishning shakli. Bu to'g'ri burchakli paralelepipedga yaqqol misol bo'la oladi. Yana eng asosiy kundalik turmush misol bu xonaning ichkarisi. Siz xonaning ichkarisida turganingizda to'g'ri burchakli paralelepiped ichkarisida turgan bo'lasiz. To'g'ri burchakli paralelepiped ichkarisida bo'lasiz. Demak, mana shu bizni ichkarida turgan xonamiz to'g'ri burchakli paralelepipedga eng asosiy yaqqol misol bo'la oladi. Keling. Haqida gaplashgan edik. Mana bu yoqi va mana bu yoqi, pastki va tepa yoqi, mana bu yoq va mana bu orqadagi yoq, bu uning yoqlari edi. Chizmasini qo'ldan kelgancha chizib sizga tushuntirishga harakat qilyapman. Bu yerda suv ustida, suv ostidagisini rasmlarini chiqardim. Endi diqqat qiling. Bizaga aytayapti, suv ostida sinf o'quvchilari, sizlarni darsni boshlanishidan oldin tabrik bilan boshlamoqchiman. Siz mana shu darsga yetib kelgan ekansiz, 5-chi sinf matematikasini yakun qilgan hisoblanasiz. 5-chi sinf matematika darsiga